Hormanglar, assalomu alaykum. Mana buni ko'rmasanglar bo'lmaydi-da, bu kartoshkali somsamiz. Ko'ryapsizlar buni qanaqaligini. Bismillah deb. Tutunlarni ko'ryapsizlarmi? Tutunlar chiqsin. Buni обязательно ajika bilan yeyish kerak. Mana qaranglar, bundoq qilasizlar-da buni. Mana ichiga solasizlar. Ichiga solib, bitta tishlaganini o'zida maza qilib olasizlar, qarab turing, eshitinglar ovozini. Somsani ketidan mana bunaqa sho'rvalar nima deyapti? Oy. Tutunini ko'ryapsizlarmi? Tutunini. Mazasiga baho beramiz. Bismillah. Oh. Ishoninglar, buni ichganda bor, mana shu badan maza qilyapti bor, yayrayapti bor.